birodar, mana o'choqlarimizga garelka ham so'rashyapti. Mana zavodskoy garelkaga moslama qildik, ko'tarilib tushiriladigan mana 16 litrli qozonimizni qo'yib ko'rsatamiz. Mana juda mos turibdi, ko'rayotgan bo'lsalaring. Endi 22 litrli qozonimizni qo'yamiz. Mana bunga ko'rsatgan operator keyib qoldi. Bunday bo'lmaydi. Endi qozonni olib turing. Mana bunga ham moslab qo'ydik mana. Bu moslamasini o'zimiz yasadik. Mana to'rala qozonga ham mos kelaveradi. Endi qo'ying. Mana e'tibor bergan bo'lsalaring 22 litrli qozonimizga ham mos keldi. Agar 16 litrli, 10 litrli yo 6 litrliga qo'yaman desalar, garelkani ko'tarib olasizlar. Mana universal garelka, to'rala qozonga ham moslashaveradi. Bu garelka o'zini holatiga qo'ysak past bo'lib qoladi, o't yaxshi tegmaydi. Endi gazimizni ham yoqib ko'rsatib beramiz shu garelka. Mana gaz garelkamizni yoqib ko'rsatib berdik. Bu garelkamizga reduktorni pasayib ko'tariladigandan qo'yasiz. Keyin propan gazga moslashgan. Juda qulay, zavodskoy, ko'kmay yonadi. Mana yonib ham ko'rsatib, yoqib ham ko'rsatib berdik. Kimga shunaqa narsalar zarur bo'lsa, yo menga komplekt o'choq garelkalari bilan kerak, qozonlari bilan kerak desalarni qilib beraveramiz. Bu zavodskoy garelkani olib, tagiga moslamasini qilib beramiz. Burilib to'rala qozoningizga ham tushaveradi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.